Qirg'iziston prezidentlik saylovlarida ilk natijalarga ko'ra Sodir Japarov eng ko'p ovoz olgan. Aksar saylov qog'ozlari sanalishi ortidan u qariyb 80% ovozni qo'lga kiritgani ayon bo'ldi. Prezidentlik saylovi bilan bir vaqtda Qirg'izistonda referendum ham bo'lib o'tdi. Uning natijalariga ko'ra aholi mamlakatni parlamentar tizimdan prezidentlik boshqaruviga o'tkazishga ovoz berdi. Bu degani yil oxirida yangi konstitutsiya qabul qilinganda Japarov ko'proq vakolatlarni qo'lga kirita oladi. O'tgan kuzda ko'plar soxtalashtirilgan deb tanqid qilgan parlament saylovlari ortidan kelib chiqqan noroziliklarda Japarov o'z tarafdorlari yordamida turmadan ozod etilgandi. U o'z raqibini garovga olishda ayblanib qamoq jazosini o'tayotgandi. Kelib chiqqan namoyishlar ortidan saylov natijalari bekor qilingan va hukumat ag'darilgandi. Markaziy saylov komissiyasining ma'lumotiga ko'ra, yakshanba kungi saylovlarda 3,5 milliondan sal ko'proq saylovchilarning 38,7%igina qatnashgan. Bu mustaqil Qirg'iziston tarixida saylovlardagi eng past ko'rsatkich ekani aytilmoqda. Ammo qirg'iz qonunchiligida prezident saylovini haqiqiy deb e'lon qilish uchun foiz darajasi cheklanmagan. Saylov jarayonida poytaxt Bishkek va viloyatlardagi ayrim saylov uchastkalarida elektr energiyasi taqchilligi kuzatilgan. Shuningdek, saylov byulletenlarini qabul qiluvchi elektron qutularda ham nosozliklar yuz bergan. Aksariyati sovuqda ishlamay qolgan, ba'zilari esa byulletenlarni qabul qilmay qo'ygan. Sadir Japarov o'z saylovchilariga qo'llab-quvvatlagani uchun minnatdorchilik bildirib, xalq qo'llovi va siyosiy barqarorlik bilan 2-3 yil ichida inqirozni yengishini ma'lum qildi. Har bir qirg'izistonlik poraxo'rlikka qarshi kurashishda menga yordam bering. Biz avvalgi hokimiyatning xatolarini takrorlamaymiz. Hammasi ochiq bo'ladi, dedi u. U shuningdek o'z raqiblarini ta'qib qilmasligi hamda biron bir qarindoshi yoki yaqin sherigini davlat boshqaruviga aralashtirmasligini va'da qildi. O'tgan yilning 5-oktyabrdagi xalq inqilobi paytida qamoqdan ozod etilib, avvaliga bosh vazir, keyin esa prezident vazifasini bajaruvchi bo'lgan Sodir Japarov endi mustaqil Qirg'izistonni rasman 6-chi davlat rahbari sifatida boshqarish arafasida. 52 yoshli Sodir Japarov siyosiy faoliyatini 2005-yilda boshlagandi. U o'sha yili Qirg'izistonda yuz bergan Lola inqilobidan so'ng o'tkazilgan parlament saylovida Issiqko'l viloyatining Tub tumanidan ishtirok etib deputat bo'lgandi. 2013-yil bo'lib o'tgan Issiqko'ldagi qumtor oltin konini milliylashtirishga chaqirgan norozilik namoyishlari va Bishkekdagi mitingdan so'ng Sodir Japarov hokimiyatni egallab olishga urinish ayblovi bilan hibsga olingan. So'ngra u hukumatning maxsus vakilini o'g'irlashda qatnashganlikda gumonlanib, qidiruvga berilgach Qirg'izistondan chiqib ketgandi. 4 yillik muhojiratdan so'ng Sodir Japarov 2017-yilda mamlakatga qaytganida hibsga olingan va 11,5 yilga ozodlikdan mahrum qilingandi. U hozirda Oliy sud tomonidan oqlangan va unga qo'yilgan ayblovlar olib tashlangan.